2 kilovatlı generator işlep durup çıkarı. Abi bu yan generator 300 kilovatlı. Oho farkına karı. Bundan bitti uyuyu alıp koysanız hemen konan çıraları geçe, televizörle geçerdi. Abi bundan alıp koysanız bütün maaşlı domba hemen arkası getirdi 300 kilovat. Bu da Armada Motors hazır generatörlerini yine birinci kolu baktı. Hılları var bir kopya. Yani 300 kilovattan 2 kilovat geçe. 270 dolardan 25 bin dolar geçe. Kiçkine generatör mu? Katta generatör mu? Abi zaten hammasidan bor ekan. Bilasiz bizda to'p muammosi hozir yetarlicha. Juda ko'p o'chmaydi demayman-ku. Ba'zi joylarga ba'zi payt kelib turadi. O'sha joylar asabingizni buzib, undan-bundan elektrosetdan nolib, o'zingizni umringiz yemasligi uchun bitta generator olib qo'yib, xotirjam yashaganingiz yaxshi deb o'ylayman. Xullas mana shunaqa. Armada Motors generatorlarni optimi deydim, ili deydim birinci kolyega. Xitoylik mutaxassisi o'zi xizmat ko'rsatgan garantiyasi ham bor ekan, dastavkasi ham bor ekan. Mabodo generator bo'yicha aloqa chiqarasizlar. Mana shu nima deb o'ylaysizlar, mana shu chamadon. Bunaqasini ko'rmagan edim, endi ko'rishim. Nima deb o'ylaysizlar? Qani topa olasizlar 5 sekund vaqt. Ichingizda o'ylab topinglar. Bu generator ekan. Qarang. Bu ham generator. Bu ham generator. Farqini ko'ryapsizmi? Bu endi takoy mayovkalarga, o'tbotlarga bitta taxminan 2 kilovat nimaga yetadi? Juda ko'p narsa yetadi. O'shani bemalol xullas energiya ishlab chiqarar ekan. Mana bu necha yuz kilovat edi? 300 kilovat. 2 kilovat, 300 kilovat. 150 baravar ko'p tok ishlab chiqarar ekan. Hozir biz generatorlarni optim birinchi qo'l inidamiz. Bu yerda generatorlarning xilini qari. Oho! Mayli sizga generator mabodo hozir kerak emas bo'lsa ham, narxini bilib olish uchun yoki bu kim generator kerak deganda, o'shatda bor. Narxi buncha turadi deb aniq bilib olish uchun oxirgacha ko'rib qo'yaverasizlar. Lekin havo zo'r bo'lyapti, qarang. Yomg'ir mayda-mayda yog'ib, toza havo bo'lib qolgan bor-ku. Xullas bu generatorlarni ko'pligini ko'rib befarq o'tib keta olmadim. Mahallam shunda oldida ochilibdi. O, antta uyim 500 metr bu yoqda. Sam yangi joy ochilibdi. Armada degan. Bu skuterlar sotardi. Skuterlar bo'yicha vabshe bunda qarasam, generatorlarni ham ilib tashlashibdi. Endi bizada bilasizlar-ku, tok muammosi butun respublikada bor. O'tgan yillari ko'rdi, undan oldin ham ko'rdi. Tem bo'lsa ani dala joylarda yoki ani chaylalarda dehqonchilik qilayotgan joylarda yoki ani mayovka uzoqlarga borib ani piknik qilishlarga o'sha cho'tki variant ekan. Aka, buni qani sizmi sotuvchisi kim? Tuzomiz charchamasin, qanaqasiz? İki taşıyapsınlar, yu generatorlar ne oka? Ha inşallah. Oh, o ne çiz kılı var hazırlar? Hazır bizde küçük, hanedanlar için mücadelenen generatorların 15 kılı var. Aha. Katta turdagi gabarit katta generatorlarımız 30 kilovatdan 300 kilovat geçe var. 30 kilovatdan 300 kilovat. Ben bu kağıtta ben bu uyga okşa geldim, konteyner okşa geldim. Şunlar ne oldu sen? Hop, kiçkinesinden narhlarını bitti bilo alıyla, sile kere boladı. Bizi kere bulmasa, hoşunuzga kerak yoki ani mahallada biznes qiladigan magazinchilar, do'konchilar hammasiga kerak. Bilasiz, oddiy misol magazinda to'la vitrinangizda kalbasa yoki marojniylar bo'lsa-da, bir kunga etilu, xudo ko'rsatmasa avariya bo'ladi-yu. Svet o'chib qolsa, ichida bor tovarlaringiz dabdala bo'ladi. Shu paytda bitta generator buni jazosi. Любой payt, любой joyga, даже har bitta xonadonga kerak deb o'ylayman bu yog'iga. To'g'risman, qishloqlarda juda ko'p svet o'chadi deb eshitganman. Borganimda ham ko'p ko'rganman. Bir kunda 2 soat keladi deb ham eshitganman. Bu qanchalik haqiqat? Siz qaysi viloyatda turasiz? Qattansiz, i svet sizda qanaqa? Postoyanniy bormi? Yoki bir haftada bir o'chib turadimi? Yoki har kuni o'chadimi? Yozib qoldiring, qaysi viloyatda, qaysi shaharda svet qanchalik tez o'chadi yoki necha marta kuniga keladi? Ungacha biz sizlarga yozib turguningizcha hozir generatorlar narxini bitta aytib o'tib ketamiz. Xullas yana o'sha gap. Tekin bo'lsa agar laykinglar qoldiringlar. General qaysi viloyatdan svet qanaqa qanchada o'chadi uni yozib qoldiring. Podpiska ham shu yerda pastda qatta turibsiz. Podpiska bo'lganmisiz bizga yo'q? Bo'lganmisiz. Gap yo'q mana.
katta generator olib keladigan butun boshli kompaniyani menejeri ham bizani kuzatishlarga. Ya, bo'ldi. Eng arzonidan boshlaymiz, aka. Hozir eng arzoni 285 dollar. 208 kilovatli. 208 kilovatli, aha. Qaysi? Bu endi skitkaga qo'yganmiz. Bu skitkadagi narxi odatda kichkina mahsulotga katta chegirma qo'yilmaydi. Ha, to'g'ri. Bu jumadan bir hafta, jumadan jumagacha 20 dollar skitkaga qo'yganmiz. Shu skitkadagi narxi. 300 dollar, 280 dollar qilib beryapti. 285 dollar. Qaysi? Sarg'i. Mana mana sarg'i. U, ha, bundoq qilib, arava qilib tortib ham ketib turiladi. Ha, arava qilib. 208 dedingizmi? 208 kilovat dedi. Bu 208 kilovat qancha joyga yetadi taxminan? 3 kilovat yozilgan. Ha. Endi nagruzka agar 3 kilovat bo'lsa, generator qiynalib qoladi. O'shancha 208 kilovat deb sotamiz. Buni tortib yurg'izsangiz ham bo'ladi, u knopka kulichatordan yoqsangiz ham bo'ladi, zavodsiz bo'ladi. Bo'ldi. Bular benzin rasxoti o'rtacha qancha? Yarim litr. Soatiga oshmaydi. Soatiga yarim litr. Bir kunda demak 24 soatga 12 litr benzin yerkan. Shunaqa bo'ldi. Da. Agar davlat tugiga ham tinmasdan ishlatadigan bo'lsangiz, raisa qilmasa kerak menimcha. So'ralaygin. Xarajat qiladi. 12 litr sarflaydigan tokis. 20 ming. 2 kilovat anchagina. Bular ham benzin deyuradi. Bular dizel deyuradi, katta dizelda. Ha, bu 280 dollar, undan keyin 305 dollar, 305, 340 dollar. 340 dollar. Bu qancha kilovatlilik o'zi bular? Bu ham shu 3 kilovatli. 3 kilovat. Uchalasi ham 3 kilovatli. Ha, hammasi 3 kilovatda. Bu lar qo'shimcha qanaqadir qanaqalari bilan farq qiladi bu narxi? Buni farqi motorida, motori kuchliroq bularga qaraganda. Hatto uchalasi ham lekin bitta narsani beradi. Bu tushunarli. Undan keyingi variantlar. Undan keyingi variant bu 5 kilovatli 500 dollardan boshlanadi. Ha, 500 dollar. 500 dollar, 520 dollar, 600 dollar. Endi narxidan bilib qo'ysiz bo'ladi qancha darajada motor kuchli. Shu yetib ketamiz. Narxini bitta 550, 500, yo'q, 550. 500 dollar, 500 dollar, bu 520, bu 600 dollar. 600 dollar. Xuddi mana bu kattasiga, mana bu birinchisini kattasiga. Buda 7 kilovatli. 7 kilovatli. 7.5 yozilgan, 7 kilovat deb toza 7 kilovat beradi. O'zi 7.5 nagruzka bo'lsa ham ishlayveradi. Shunchaki agar bu generatorni urintirib qo'ymasangiz, umri uzoq bo'ladi. Shuna gaplashsa, kelaveradi. Zo'r. Buni 8 kilovat, 7-8 kilovat, 2-208, 5-7-8 kilovatli generatorlar hammasi. 6 oy kafolati bor. Xitoylik mutaxassislarni o'zlari olib borib ustunovka qilib berishadi. Mashinalarni ham. Hammasini. Voy, mashina 5-600 dollarlik ham olsa xitoyliklar bor ustunovka qilib keladi. Bizda endi servisi ishonchli ham yuqori darajada servis xizmat ko'rsatish. Shuning bilan endi ajratib turamiz. Xitoylik mutaxassislar misol uchun shu kafolat davomida qanaqadir muammo chiqsa sizda qo'ng'iroq qilsangiz borib muammoni o'zlari bartaraf qilib beradi. Garantiyalaganmi? Tekinga. Zo'r. Bu endi yopiq turdagi shumka qilingan generatorlar. Shumka ham qilinadimi generatorlar? Shumkasi nimaga kerak? Ko'chada tursa va uy ichiga qo'yib qo'ysa bo'ladi. Uy ichiga qo'yadiganlarga qo'shniga og'iz tarafiga ozor bermasligi uchun kimdir endi yoqtirmaydi. To'g'ri, to'g'ri. Buni kalit bilan zavod sezam bo'ladi. Kalit bilan. Keyin masofadan yoqsangiz ham bo'ladi. 10 metr yo bu yog'i 10 metr uzoqdan oladi. Benzin ham bonus qilib berasizlarmi bir bak? Bunga ham benzini bor shu. Ha, bunisiga ham benzini bor. Bunisida benzin yo'q ekan. Bu benzin yo'q bunda. Yo, benzin yo'q ekan. Qani yopsa hozir shu bez shuma yo'q bo'lib qoladimi? 40 qilsak boshqa yerdan olaylikmi shu joyini? Mana. Ha, o'ri. Cho. Qani zavod qilinchi? Masofadan boshqarish funksiyasiga ega. Xolasiz kalit bilan xolasiz tortib, xolasiz masofadan boshqa. Qani bitta bosing, zavod qilinchi. Bo'ldi, chatda turaver, em. Bizga uzoqlashib qolsangiz, zerikib qolasiz. Qani yopinchi?
Aldı bir var mı yapmışsın? Ha. Şu ben en çekeme gel. Bunu tuttun emsal. Ya kona içine koyma mıydı? Hanım çi bu lan ha? Havle. Havleye koyuş gerekiyor. En doğrusu ben uzun generatör işletme gelme. Hı? Şu enge bilmiyorum. 1050 dolar dedi ze. 5 kilovat diye 1050 dolar. 7 kilovat diye 1150 dolar. Bol. Opa. Bol kiçkine, hanadan, dokan, ofis, lege böyle ketur edin havası. A böyle katta zavut lege mi? Bula niyam hovlidagi osa bo'ladi. Xonadonni katta, misol uchun xo'jalik katta bo'lgan xonadonlarga 30 kilovatdan ham tavsiya qilamiz. Oh, 30 kilovatni yoqib qo'yib, nechta bir konditsioner, kolonni konditsioner 30 kilovat dahshat, bu katta tok, katta tok. Baribir tsexot ishlaydi, raspot ham kam. Vot. O'zi sizlar generator ishlatasizmi? Yo'qmi? Uyingizdami yoki o'tbotda, do'konda generator ishlatadiganlar bormi yo'qmi? Men hech ishlatmaganman. Aldım bir, hani bolardı bir. Boy koşnalarımızda da bolardı. Bizde de svet uçup kalsa, boy koşnumuzda da generatör bolardı. Ula generatör yok koyayım, mazak svetle de, televizör koreye oturuşardı. Bizde havas kale oturardı, tamaşa kale. Bir payetle. Hulas. Bizde mevcut bugün generatörle iki kıl. Vichay motorlu, Ricardo motorlu generatörle bu arada. Bunlar ne kanaka motor? Vichay. Bu Xitoyning eng oldi nomer 1 motorlardan biri. Misol uchun bizda agar misol qiladigan bo'lsak, Ricardo Matiz bo'lsa, Vichay Mers. Bo'ldi. Buni nech pul turadi aka? Bu Ricardo motorli. 50 kilovat 5600 dollar. 50 kilovat. Oho, 5600 dollar. Bu davlat toki o'chganda xonadoningizda yoki ishxonangizda avtomatik o'zi 20 sekundda bunga miyaga signal keladi-da, avtomatik o'zi yonadi. Davlat toki kelsa avtomatik o'chadi. Elektronli monitor boshqaruvi bor. O'zingiz xohlagan tilga o'zgartira olasiz bo'ladi. Shu yerdan hamma narsani ko'rib tursangiz bo'ladi. Misol uchun dizel qancha qoldi yoki bo'lmasa tok qanchalik kuchayib ketgan yoki pasayib ketganini ko'rsangiz ham bo'ladi xonadoningizda. Bu bitta keyin funksiyasi bor. Misol uchun ishxonangizga yoki xonadoningizga kelayotgan tok tushib ketsa, buni datchiklari bor-da 170 dan agar tushirib qo'yadigan bo'lsangiz, 170 ga qo'yib qo'yadigan bo'lsa, tok 170 dan pasayib ketib qolsa, bu avtomatik o'zi uyda tok bo'lsa ham o'zi avtomatik ishga tushadi. Stabilizatsiya vazifasini ham bajarar ekan-da. Tok ko'tarilib ketsa, stabilizator bo'lib ham berar ekan. Yaxshi narsa ekan, 5600 dollar dedingizmi? Lekin narxiga arziydi, chunki abmotga ham polni mis, hali qizib o'chib qolish degan narsa yo'q bo'ladi. Zo'r ekan. Oho. Hani banklarda, katta tashkilotlarda bir narsalar, to'yxonalarda tok juk ketib o'chsa ham sirasi keladi. O'shalarda katta generator bo'ladi, dedim-ku, hammasida. Zo'r. Keyin undan keyingi kattalariga. Bu ham endi o'sha kuchli uchun mo'jizalangan. Bu ham ovoz chiqmaydi. Ha, hamma joyi shuni ko'yapti. Bu nechi kilovat? 150 kilovat. 150, hujumamdan 3 barobar katta bo'libdi, 50-150. Keyin 150 kilovat yozilgan bo'lsa, toza 150 chiqarib beradi. Boshqa joylarda, masalan, 187 yoki 200 kilovat yozilgan bo'ladi, 200 kilovat. Toza 150 kilovat beradi. Bizda Vichay motorlida bu. Haliga Howo chakmanlar bor-ku, o'shalarni zavodskoy motori. Ha, bo'ldi, Howo chakmanlar. Bir oy, bir oy to'xtamasdan. Bu nechi pul? 150 kilovat. Ko'ra oladi. Endi kupe geldi. Hakikaten hıllarını kadar da kostuyor. Generatörlerini, münçeli kup hılını, münçeli kup variantını mı? Korma gelme ha. İşim düşme geldi çünkü belki korma gelmedir ama. Sen o zaman sen korma gelsen de bana kıkaması öyle mi? Kup nersen kor gelmez. Yani generatör hiç sattırma gelmem çünkü. Bilmiyim ha. Daha nasıl bize hem kağıttı, cahil ağaçsı, öki bir nersel ağaçsı, öki kağıttı, üç eskele. 150 kilovatli generatorlar narxi 14200 dollar. 14000 ekan 150 kilovatli. Oho. Zo'r. Tak. Bular hammasi har xilmi? Ha, ikki xilda. Hozir bu ko'rganimiz Ricardo, bu ham Ricardo. Bu hozirgi 150 kilovatli bular Vichay. Vichay bu 150, bu 100 kilovat ekan. Ha, mana o'rganyapman senga. O'zida yozilgan bo'lar ekan. 100 kilovat. Bu nechi pul? 100 kilovat. 8600 dollar. Ben hayvat xullas berşimi, xullas kordu. 280 dollardan. Ne iş bilgeçen?
280 dolarına 25600 dolar geçer. Başı mı? Ha? Ha. Uşağın 25600 dolarını? 300 kilovatlı bir çay motorlu generatör. Oh, oh, 300 kilovat. Uzayam, konkret nimti konteyner bu attı var. Ha? Ayyoş. Zor bulardı. İçine mi? Bolu apçıkın içinde böyle var. İçinde yaşınsa böyle de ama değil mi anne? Bir konali üyem. Hacmi de yakın sevken. İçine açıp bileyim ya. Korpa toşa yıkılıp. Otorsa yan bulamadı. Bolu azmeyle. Az yine hazır hazır koyalımız. Hazır generatör. Nasıl yetemem? Cüdü kup. Cahil agi. Vahşi kup cahil agi kere. Dokan mamı, uyu mamı, başkası mamı. Bolu az bize de elektrik enerji mamması. Tügemesek yan. Daim generatör kereği bo'ladi. Mana endi bizda u bizda svet ko'p o'chadi deb nolayveramiz, to'g'ri? Endi ko'p o'chadi-ku. Ayniqsa qishloq joylarda. Mana shunaqa o'zingizni asabingizni bizib svet o'chyapti deb hammaga nolayvermasdan, bitta generator olib qo'ysangiz, qatiyam shu kichkinasidan, o'rtachasidan asabingiz tinch. Undan nolib bunu yomonlab, elektroset qarg'ab, svet qachon keladi deb asabingizni buzib yurmaysiz. Chotki, xotirjam, xullas asabingizga ancha foydasi bor ekan bitta generator. Nima dedinglar, yo adashib olmadim. Menimcha shunaqa. Tak. Xullas ko'rdi, zo'r. Aytgancha bu yerda mabodo qiziqtirganligi nomerini qoldirdik. Adres butun respublika tushunadigan qilib tushuntirib boraman. Sergeli mashina bozor, o'zgarish, undan keyin Qumariq. Bo'ldi, mana shu Qumariqda ozgina o'tsanglar, o'sha Qumariqning masjidida Armada Motors, yana dalshi bu yoqqa to'g'riga ketsanglar, Qo'yliq. Mana. Bu yoq Qo'yliq, Qo'yliqqa ketasizlar. Bu yoqqa o'sha Sergeli mashina bozoridan kelyapsizlar, keyin Qumariq. Armada Motors, mana chap qo'lda aeroport, to'g'riga ketsa Qo'yliq. Lokatsiya endi ana qatta nima demaysizlar, yo o'ng qo'lda mana katta qilib yozib qo'ygan yangi qurilayotgan domlar. Mana shu domlar ham yaqinda ham yo'q edi, 6 oy oldi. Yo'q edi, bir pasta qurib tashlashdi. Ha, mana ichini ochib berdilar. Oho. Tumojli mashinani puli desam, haqiqatdan ichida kattakon kamazni motori bor ekanda. 25 ming dollar dedizmi buni? Ha. Vayyo. Haqiqatdan ko'rsa ham mana da original Vichay motori. Vichay. 300 kilovat. Bu endi qanaqa joylarga tumojli domga ham yetadi shakli bu? Tumojli bitta domga ortib ham qoladi degan. Ortib ham qoladi. 175 kilovat. Zavodlar bor. Juda katta ishlab chiqaruvchi zavodlar. Bular asosan haligi o'chib qolsa katta xarajatga kiradi-yu. O'chish mumkin bo'lmagan joylarga qo'yiladi. To'g'ri, mabodo o'chib qolsa 300 ming dollarlar Minsk kirib ketdi degan masalan, pititsa fabrikalar bo'lishi mumkin. Ha? Buzalchi-da, o'chib qolsa jo'jalar o'lib qoladimi, nima bo'ladi bilmayman. Xullas hamma generatorlarga shu 1 yillik kafolati bor. Shu 1 yillik servisi ham ichida qanaqadir yuqorida aytib o'tdik. Qanaqadir muammo bo'lib qolsa, shu mutaxassislarning o'zlari, Xitoylik mutaxassislarning o'zlari borib, o'sha muammoni o'zlari bartaraf qilib berishadi. Undan keyin ham xizmatlari bo'ladi. Endi kafolati 1 yil bo'lgani uchun shu 1 yillik bepul servisi ham ichida. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. Endi voha Samarqand, Qoraqalpoq, shularga kelishiladi, kelishni olib yetkazib beramiz. Bo'ldi, xullas garantiyasi ham bor, dastavkasi ham bor, ustasi ham bor, Xitoydan olib kelishgan ustasi ham bor. Hammasi bor. Bu yerdan ko'rsangiz ham bo'ladi, ishlab chiqarilgan sanasi 10-oy, o'tgan oy ishlab chiqarilgan 2023-yil 10-oyda. Ye, yaqinda chiqqan ekan-da, 2023 10-oyda chiqqan ekan. Svijiy ekan-ku bular hammasi. Bu ishlab chiqaruvchidan vositalarsiz to'g'ridan to'g'ri yetkazib keladi. Lekin birinchi qo'l. Sizlar? Birinchi. Bu birinchi qo'lligingiz uchun ko'rsatolmandi. Undan olib sotar bo'lganligini ko'rsatmas turadi. Birinchi qo'lligini
birinchi qo'llik dona baylarni farqini любойдан bittada farqlasa kerak. Bitta moldan juda ko'p bo'lsa, va biz aytdik, shu optimchi birinchi qo'l bo'ladi. Endi bitta do'konga bitta qo'yib qo'ygan bo'lsa, katta ehtimol bilan shu olib sotar bo'ladi. Maqsad, endi o'tgan yili qishda xalqimiz ancha qiynaldi. Misol to'k bilan bog'liq muammolar ancha bo'ldi. Endi xudo xolisi yaxshi niyat bilan olib keldik. Xalqimizni xursand qilib, endi xudo xolisi to'k bilan bog'liq muammolar bo'lmaydi. Narxlari ham arzon. Boshqa joylarga qaraganda. Xudo xolisi endi. Buni qanaqadir bo'lib berish yo'lga qo'yilgan, qo'yilmagan? Endi xudo xolisi. Hali yo'lga qo'yilgan. Yo'lga qo'yish niyat bor. Lekin mashinaniku bo'lib bersa bo'ladi, chunki kimdir nomida bo'ladi, to'lamasa blok qilinadi. Lekin buni bilmadim, bo'lib bersa buni blok qilib bo'lmaydi generatorni. Kim bo'lsa kerak buni yo'lga qo'yishda ham bilmadim. Xullas, mana shunaqa. Nima deyapsan? Ha, kichkina narxini aytgan-chi bizaga. Menga yoqib qolgani shu bo'ldi. Shuningizni benzini bormikan yo'qmi? Nima deb o'ylaysiz? Yo'qmi benzini ham? Quyib qo'yaman, quyib qo'yaman aka. Yoqib ko'rsa yaxshida, bu doj ancha pastda buni. Yo'q-a. Men Dubayga borganimda cho'llik o'rtasida chiroqni yoqib, televizorni qo'yib qo'yib, CT'larni qo'yib qo'yib, pastki muzikalarni, yo balon qilib, daje muzikalarni eshitib o'tirishganini ko'rdim cho'lda. Eshcha videosi bo'lsa, men eshcha qo'yib yuboraman o'sha videoni. Mana shunaqa generatordan qo'yib qo'yib, dahshat piknik qilib, atmosferani dahshatini ko'rdim bor-ku. Aynan adashmasam, mana shu generatordan, aynan mana shunaqa tipdagi generatordan. Bu gap yo'q bizda ham bormikin degan odam. Shu generator. Cho'lli o'rtasida generator ishlayapti. Unisi mayli, mana buni qarasanglar-chi. Kinoteatr olib kelib qo'yishdi, Wi-Fi, i mana bu yerda kolonkalar. Xullas, hamnaqangi o'tiradigan joylar qilib qo'yishgan. Menga eng yoqqan joyi mana bu massaj ekan. Mana qaranglar, juda ham yumshoq. Qumni ustiga hamnaqa yumshoq matras olib qo'ysanglar, yumshoq korpichaga o'xshab qolar ekan. Bemalol yotib olib hamnaqasiga dam olishyapti-da. Qo'ygunligizcha. Qoling qaysimiz o'zi? Ha. Ha, vuqti ovozi ham zo'r ekan. Xitoylik mutaxassis, assalomu alaykum. Nihao, nihao. Ismingiz nima? Otlaringiz nima? Your name, what is your name? Wang Xingzhi. Wang Xingzhi. Dude. Rahmat, tanishganimdan xursandman. Rosa gaplashgim kelyapti, tushunmayman mana. Meni ham tushunmaysizlar. Qanaqa tushunasizlar sizlar aka? Amallar gaplashamiz. Qanaqa amallar? Shu ingliz tilidan xitoy tiliga, xitoy tilidan ingliziga, ingliz tilidan o'zbek tiliga. Zo'r ekan bor. Ko'tarib ketasizlar bor. Nech kilo dedik? 2.5 mi? 2 kilo. 2 kilo. 2 kilovat ham ancha narsaga yetadi. Bitta endi 4 ta. Ha. Bitta xonadonda 3-4 ta xona, bitta televizor bo'lsa uyga hamma chiroqiga yetadi, bu aniq. Jamiki agar dazmol, konsaner, bu narsalarni yoqmasanglar, jamiki chiroqlarga yetadi. Televizorlarga ham. Ha, televizor, bitta televizor i xonani ani LED hamma chiroqiga yetadi. Zo'r ekan bitta xonadonga olib qo'yishga. Nech pul qilib berasiz, mana shunizni ko'tarib olib ketsam, siz ketgan narxida 450 dollar. Ha, buni ulanadi. Ha, bu to'rsangsam yaqinda keladi, bir hafta bo'lmadi hali. Buni hali to'liq o'rganganimiz yo'q. Buni ochiq aytsam, men biz oxiriga yetib kirdim. Ha. Menimcha prevoy anaqa ulansa kerak, xudo. Razvedkalar. Ha. Zo'r ekan. Ha. Xira chorni belik qilib qo'yamiz. Bo'ldi aka. Rahmat sizga konsultatsiyaga. Xitoylik okan otlar nima edi? Esda bormi yo'q? Yo, yana bitta xo'ja anaqa. Esda yo'q, esdan chiqib qoldi. Ja qiynaganda otlari. Shen shon fren dedilar. Xullas, mabodoga generatorlar endi birinchi qo'lni ko'rsatib ketdim. Bemalol telefon qo'rasizlar, dostavka xizmat ko'rsatish bir narsalarni o'zligi qittashishaveradi. Xullas, mayli qildirish. Nima bo'ldi hozir? Qildiradoshlar. Qildiradoshlar, mayli sog' bo'linglar, charchamanglar. Ketdi bo'ldi. Sog' bo'ling aka.